Mana payshanba kuni asrdan keyin juma kuni hisoblanadi. Juma kuni nega Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buyurdilar g'usul qilishlikni? O'sha kuni tirnoqlar olinishligi, sochlar yuvilishligi, butun jasad yaxshilab yuvilinishligini nega aytdilar? Payshanba kuni kechqurun, demak, asr namozidan keyin haftada bir marotaba insondagi zararli kasalliklar, zararli moddalarni Alloh qudrati o'laroq badanni tashqarisiga chiqaradi Alloh taolo. O'sha kuni, o'sha juma vaqtida g'usul qilinganda o'sha kasalliklardan inson forig' bo'ladi. Nega u davolanishlikni aytyapmiz? Nega inson uchun mana shu narsalarni payg'ambarimiz sunnat o'laroq tavsiya qildilar? Bu ham bo'lsa Alloh taoloni bizga bergan ne'mat. Aslida unday g'usul qilishlik, tirnoqlar olinishligi, sochlar yuvilishligi, xushbo'ylanishlik, masjidga kelishlik, jumaga kelishlikka kim muhtoj? Insonni o'zi muhtoj. Kasallikdan forig' bo'ladi, salomat bo'ladi, pok bo'ladi, jumaga keladi. Alloh taolo uni gunohlarini kechiradi. Aslida biz muhtojmiz. Shuning uchun bunday holatlarga biz qiziqish bildirmoqligimiz va Alloh taolodan inshaalloh fazilat o'laroq yaxshilikda bardavom bo'lmog'imizni Alloh taolodan so'ramoqligimiz kerak.